Şükürlərdə paytaxtımızda, Cəxanda və Özbekistanda past uglerodlı rivojlanışni yangi ufqlar mavzusida xalqaro ilmiy-texnik konferensiya bo'lib o'tmoqda. Mazkur konferensiya past uglerodlı rivojlanış bo'yicha jahon tajribasini va ushbu yo'nalishdagi innovatsion g'oyalarni birlashtirishni maqsad qilgan tafsilotlar muxbirimiz Ixtiyor Siddiqov reportajda. İki kunlik xalqaro konferensiyada Birlashgan Millatlar Tashkiloti Taraqqiyot Dasturi hamda Yevropa Tiklanish va Taraqqiyot Bankining O'zbekistondagi vakolatxonalari, ixtisoslashtirilgan ilmiy tadqiqot institutlari rahbariyati a'zolari ham ishtirok etdi. Tadbir davomida kam uglerodli rivojlanish masalalari bo'yicha taqdimotlar namoyish qilindi. Bu konferensiyada asosan ushbu yangiliklarni muhokama qilish, uni yanada rivojlantirish bo'yicha maruzalar bo'lib o'tyapti, savol-javoblar bo'lib o'tyapti. Shu bilan birga olimlarimizni ilmiy maqolalarini eshitamiz va ularni tahlil qilamiz va yangi hamkorliklarni tashkil qilamiz. Xalqaro forum dasturidan shuningdek investorlar va dunyoning yetakchi kompaniyalari taqdimotlari, qayta tiklanuvchi energetika sohasida global va mintaqaviy tajriba almashish ko'zda tutilgan. Xususan Texas universiteti nanotexnologiya instituti vakili yangi avlod quyosh kollektorlarini ishlab chiqarish uchun nanotexnologiyalarni qo'llash bo'yicha ana shunday tajribalar bilan o'rtoqlashdi. Ushbu konferensiya kelajakda past uglerodli rivojlanishni qo'llab-quvvatlashda juda ham katta dasturlar amal bo'lishiga ishonamiz. Bu yerda demak o'sha ishlab chiqarish va olimlarning o'rtasida katta ko'prik bo'lishiga ishonamiz va albatta bu konferensiyalarni mana Shanghay hamkorlik tashkiloti doirasida keng targ'ib qilish va o'tkazish, undan tashqari mana keyingi yili Shanghay hamkorlik tashkiloti rektorlar forumida ham mana shu masalani ko'tarsa ham mancha maqsadga muvofiq bo'ladi. Nimaga deganda, umumolganda Yevrosiyo mintaqasi, ayniqsa Markaziy Osiyo mintaqasi energiya samaradorligi bo'yicha juda ham katta o'zgarishlar fonida turibdi. Juda ham katta investitsiya kiritilyapti energetika sohasiga. So'nggi yilda mamlakatimizda energetika sohasi o'ziga xos va o'ziga mos tarzda rivojlanib keldi va rivojlanmoqda. Ta'kidlanishicha, xalqaro ilmiy-texnik konferensiya past uglerodli rivojlanish bo'yicha jahon tajribasini va ushbu yo'nalishdagi innovatsion g'oyalarni birlashtirishni maqsad qilgan. Mana bu anjuman juda yuqori darajada o'tyapti. Katta problemalar ko'rilyapti, aytilyapti. Bu problema faqat bizni O'rta Osiyo emas, Qozog'iston, O'zbekiston emas, butun dunyo qayta tiklanish energiyasi muammolarini yechishda eng katta problemalarni hozir men o'zim yechib, shuni yechimlarini o'zimga qabul qilyapman. Mazkur konferensiya mamlakatda yashil iqtisodiyotni rivojlantirish, issiqxona gazlari chiqindilarini kamaytirish va boshqa sohalarda yangi loyihalarni rejalashtirish hamda amalga oshirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Ixtiyor Siddiqov, Haydos Ermekbayev, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.